Amirlar o'rtasida valiahdlik uchun nizo qo'zg'algani. Bir amir qo'zg'aldi o'rnidan shu dam, so'ng vafodor qavmi yon qo'ydi qadam. Dedi: mendirman u zotning noyibi, davraro Isoga noyib loyig'i. Bul tumor menga dalil bo'lgay tamom, unga men noyib erurman, vassalom. Chiqdi boshqa bir amir chetdan shu dam, shundayin erdi uning da'vosi ham. Qo'ynidan ul ham chiqardi bir tumor, har ikov aylab g'azab ki noshkor. Bor amirlar shul zahot qayrab tishin, birma-bir chiqmish yalang'ochlab tig'in. Qo'lda tig' tummori ham bor matlabi, olishardi mast ul fillar kabi. Jangaro minglab nasorolar o'lib, ham kesik boshlar uyuldi tog' bo'lib. O'ngu so'ldan sel bo'lib qon oqdi to, changu to'zonga to'lib ketdi samo. Shum vazir sochgan g'araz tuxmi chunon, yog'di elning boshidan ofatsimon. Sindi yong'oq, mag'zi bor unda agar, maqtul ersa tan pok ruhi yashar. O'ldirish o'lmoqqa xos inson tani, xuddi olma yo anor ezilgani. Ne shirin bo'lgay anorning sharbati, ne chirik shovqin suron bor haybati. Neki ma'nolik erur paydo bo'lar, ne chirik bema'nidir rasvo bo'lar. Borgin ey suratga o'ch ma'no qidir, chunki suratning qanoti ma'nidir. Har nafasda ma'ni ahli birla qol, shunda sen hikmat toparsan ham kamol. Gar vujuding ichra bor bema'ni jon, bir yog'och tig'dir g'ilof ichra nihon. To g'ilof ichra ayon qilmas o'zin, chiqsa gar qindan bo'lar oddiy o'tin. Sen yog'och tig' birla jangga kirmagin, bir qarab qo'y, o'zni rasvo qilmagin. Gar yog'ochdandir talab qil boshqa tig', bo'lsa olmos shodu xurram safga chiq. Tig' vali zarrot xonasi aro ulni ko'rmoq siz uchundir kimiyo. Barcha donolar demishlar shul yo'sin, eng zakisi rahmatallil alamin. Ol anor qilsang xarid xandonidan, mujda bersin xandalar to donidan. Bil muborak qay og'iz kulsa agar, jon ichinda dur kabi dil tovlanar. Lolaning kulgusi yolg'on, benavo, og'zidan qalbi ko'ringaydir qaro. Bog'ni xandon aylagay xandon anor, aylagay mard davrasi mardonavor. Tosh esang qattiq va yo marmar esang, gavhar o'lgaysan zaki ko'ngil desang. Joylagin joningga pok mehrin mudom, bo'lma dilxush mehriga tashna g'ulom. Noumid bo'lma, umid bor, tikla bosh, bormagin zulmat sari, bordir quyosh. Tortadir dil ahli dillar yoniga, tortadir tan suv va gil zindoniga. Dilga dildosh ozig'in ber birma bir, baxtni iqboli borlardan qidir.